Avvalambor assalomu alaykum. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Cho'mbog'ish Qo'ng'irotda inshaalloh Jamol fermer xonadonlaridamiz. Ya'ni mini firmalaridamiz aka ukalarimiz. Xo'p, 2026-yil 25 avgust sanasida turibmiz. Inshaalloh bizda yaxshilari bo'ladi. Yaxshi mollarimiz bor. Aka ukalarimiz kelaverasizlar. Xo'p, Umid Abdullayev kanalidamiz. O'tib obuna bo'lib, layklarni bosib, tirs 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 aka ukalarimiz. Bizda yaxshilari bo'ladi. Zo'rlari bizda bo'ladi. Vodiy chorva kanalida. Jamol fermerni xonadonlariga kelganmiz inshaalloh. Bizda mana ko'rishlaringiz mumkin. O'ta go'zallari bizda bo'ladi. Dahshatlari hop, bizda. Olganlar armonda olmaganlar. Hey, mashalloh, mashalloh. Zo'r, zo'r. Bizda zo'rlari bo'ladi. Assalomu alaykum, fermer. Bormisiz aka? Ha, tinchmisiz, qalaysiz? Salomatmisiz? Sizni ham topish qiyin bo'lib ketdi. Ey. 15 kundan beri kutaman sizda mol qo'yaman deb. Assalomu alaykum, Yaxshimisiz aka? tinchmisiz, qandaysiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. Obunachilar hammaga salom. Layklar bosib, kommentariyalar ko'p kelyapti. Hey, yashang boriga baraka inshaalloh. Bizda ideallar bor inshaalloh. Yomg'ir qilib beraveradigan sigirni bolalaridan keyin. Bitta berganda 30 ta 35 ta beradigan a? Ha. Barakasi bor, qo'shilib ketib qolibdi mana uni. Biz shuni narxini aytib qo'yaylik shu nimani. 25 million so'm. Ash qizilda narxi 25 million so'm aka ukalarimiz. Bizda o'ta mashisi mana. O, sementalga gibridimiz bor aka ukalarimiz mana. Mana shu 25 million so'm vodiy bo'ylab dastavkasini qilib beradi. Chiroyli aka. Rosa kuyib turibdi mana. Xo'p, sementalga o'tamiz. 28,5 million. 28,5 million so'm 100 ga 100. O'sha nimami bu? Shalpon qulog'ida. Shalpon qulog'i- Bizda Avstriya, ha. Tipratgan Yana deydi. gibridi bor. Tipratgan kalla deydi. Voh. Ana ana Joni yana sog' gibrid. Sementalga gibrid bu ham? Shunisi nechi pul buni Jamoldan? 28 million 500 ming. 28 million 500 ming. Ketdi mana. Bitta bitta ko'rsatdi. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Joning sog' bo'lsin. Ey yashang gap yo'q. Xo'p. Jonivorlar. Bizda zo'rlari bo'ladi inshaalloh. Jamol fermer mana. Arzon qilib beradi aka ukalarimiz. Kelishlari mumkin. Million ham molimiz bor ekan. Mana shu 30 millionmi? Mana shu 30 Yana kattasi o'tib ketib qolibdi. Katta molimiz o'tib ketib qolibdi bu manamiz mana. Ha, ikkalasi. 30 millionga mana ketyapti aka ukalar. Yengil xayrni qilib beraverasiz klientlarimizga. Obunachilarimizga Umid Abdullayev kanalidan chiqadigan bo'lsa, chirillab qo'yilaveradi bizda. Chiroylab qilib beramiz aka. Yashang gap yo'q. Bizda yolg'on bo'lmaydi bizda. Vodiy bo'ylab bizda dahshatlari bo'ladi inshaalloh. Ana Ana ana. Chorvadan telefon qilyapman desa o'tib beradi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi gap yo'q yashasin. Voh. Mana. Ana bo'lmasa jonivorlar. Ana ana rasa kuyib turibdi aka ukalarim mana. Rasa kuyib ketdi. Aka, bu- Ogoh odam maza qiladi mana. Shalxalan ko'ryapsiz mana. Voh. Voh Aka, bular bizda zo'r. kuni yaxshi mollar. To'g'ri, to'g'ri. Bilgan biladi, bilmagan Bilgan o'zi biladi. biladi. To'g'ri. Bilgan oladi buni. Ha. Molni qadriga yetgan oladi buni. To'g'ri, ko'rib, boqib Qimmat degan olaveradi. qimmat deb o'tiraveradi. To'g'ri, negativni yozib deb. Bozorga kiraverishda o'ng qo'ldan olaveradi qimmat degan. Ha. Shu yerda arzon. Shu jonivorlar. To'g'ri. Chap qo'lda qimmatroq ammo o'sha zotlari bizda bo'ladi. Xo'p. Bizda shu bitta hojiga kelib turibdi, ha, o'ziga bir fermer akami kelib turib, sizga o'xshagan bitta aka kelib turib, bitta shu qo'rani, ha? Bitta qo'rani, endi katta ikkitasi qo'shilib qoldi-yu. Ha, o'sha ikki kichkinalarini. 10 ta. 10 tani. Hammasini. Hammasini bittasiga, ha. Qochirmay kelishtirib Ha, nech pul? Yengilroq qo'ying. 28 million 500 ming so'mdan beraman. 28 million 500 mingdan. 28 million 500. O'sha 500 ni jigar olib tashlaylik. Bo'ldi Kim? olib tashlayveramiz siz obunachilaringizga. Barakasini bersin. Toza 28 dan ketyapti. Endi aka qarang, Ha. mollarni ko'rsatib qo'ying-da mana. Bo'ldi, mana shu mollar mana. Uylari biri 25, biri 30 chiqadiganlari bor ichida. O, ana mana shular mana. Mollar Ko'ryapsizlarmi mollar aka? Haqiqiy mol mana. Ko'ryapsizlarmi shalxalarini mana. Sekin tanishtiraveramiz mana. Ana endi ajradi. Endi ajradi mana. Ana rosa ajradi ikkalasi. Endi 4 oylikdan bo'zak. O, yash narsa ekan. Bo'lsa, ha. bunaqasi kamdan kam keladi. Ana bunaqa. Ana, yana o'tib ketdi mana. Ana, o. Bular o'tib ketdi mana. Bo'laman degan. Bu o'talmaydi endi bu. Sen o'tolmaysan, ovora bo'lma. Endi bu o'talmaydi mana. Xo'p. Donalab olaman deganga fermer Donalab olaman degan 29 millionga zo'rim tanlab olaman. 29 millionga o'sha dastavkasini qilib berasan vodiyga, ha? Chirillab, ha? Muammosiz, ha? Muammosiz. Ha, barakasini bersin inshaalloh. Bizda yaxshilar bo'ladi, kelishlaringiz mumkin. Farg'ona viloyati Bo'yda tumani. Qo'ng'irot, Cho'nbog'ish Qo'ng'irot mahallasidamiz. O'zi Jamol fermer desangiz, o'zi hamma ko'rsatib qo'yadi. O'sha lokatsiyalarni tashlashi mumkin, qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. 99lik 883 0733 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Bizda Jamol fermer chiroyli qilib berasa, jigar. Kelgan odam molsiz ketmaydi. Albatta mol bilan ketadi. Bu dargohdan og'rinib ketmaysizlar, aka ukalarim. Qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Chiroyli qilib beradi. Mana kuyukkanlar ko'ryapsizlarmi, aka ukalarimiz? Kuyukkanlari mana, kuyukkanlari mana. Ana go'zallari bizda bo'ladi mana. Yeb ichishlari ham yaxshi edi, sog'liqlari ham yaxshi bo'ladi deydi. Ana yashasin mana. Mana buni ko'ryapsiz. Ana o'ta baliq va shuni 25 ga berib yuboraman deyapsiz-da. 25 ga berib yuboraman. Ana o'ynab turuvini qarang. Ey. Ana mol uzunligini qaranglar mana. Mashalloh mana. Xazinani ko'ryapsizlarmi, aka ukalarimiz? Ana xazinani. Ana xazinani ko'ringlar mana. Mana xazinani mana. Mashalloh. Bizda go'zallar bor. Bizda uzoqlashmang. Keyingi qo'raga o'tamiz, kattaga qo'raga o'tamiz. A fermer. Ha, kattalarni ko'rsatib qo'yamiz. Bo'ldi. Qochishga tayyor bo'g'ozlar. Ana mana bu shalxani qarang mana, mana bu shalxani qarang mana. Va zo'rlig'ini mana. Aka ukalarim, kelishlaringiz mumkin. Bizda yaxshilari bo'ladi, bizda zo'rlari bo'ladi. O'ta go'zallar ko'ryapsizlar. Shalxalar og'on odam maza qiladi, aka ukalarimiz. Shoshilib qolamiz inshaalloh. Dastavkani tekin qilib beraman deyapti vodiy bo'ylab, vohaga kelishadi Toshkent viloyatiga. Biz katta qo'raga o'tamiz hozir. O'tib. Biz boshladi katta qo'ra, biz videoni uzmaymiz. Tovuq sakragandan bo'lsa. Ha, ana. Tovuq sakragan. Gumon, xudo xohlasa. Novo sahragami? Tovuq sakragan. Ana aka ukalarimiz bizda. 32 million. 32 million? Mana 4 oylik bo'g'oz. Galishdan prins 46 million so'm. 46 millionmi? Ha. Mashalloh, mashalloh. Galishdan prins. Krasik bo'lib turadi. 30 million so'm kami bor. 30 million so'mmi? Ha, mana bu polvonni qarang. 32 million kami bor. Mana shu polvon 32 millionmi? Ha, barakasi. Ha, semental. Rossiyskiy semental. Rossiya semental, aka ukalarimiz. 25 milliondan jupini olganga qilib beramiz. 25 milliondan. Olganga 26 ga dastavka qilib beramiz. Mana bu shalxalarni ko'ryapsizlarmi, aka ukalarimiz? Bizda yaxshilari bor mana. O'ta go'zallari bo'ladi inshaalloh. Zo'r bo'ladi bizda, zo'r. Mana endi bizda hozir Chiroyli yana mana qaydirib qoldi. Mana chiroylisi. Mana ana xazinani qaranglar mana. Ha, ana bu ikkala kichkinalar, ha? Bular nechi pul dedik? 28,5. 28,5 milliondan bir joyga. Shuni hozir shuni yengil kelishaylik shuni. Qaysini? Mana shu. Ikkovini? Ha. Ikkovini bir joyga jo'nat deganda 28 dan ketdi dastavkasi. Barakasini bersin, zo'r. Bizda Vodiy Chorva kanalida, Umidat Billayev kanalida dastavkani chiroyli qilib beryapsiz, inshaalloh. Barakasini bersin. Aloqalarga chiqishlaringiz mumkin, aka ukalarimiz. Xo'p, Jamol fermerda yaxshi mollar bo'ladi, arzon mollar bo'ladi. Kelishlaringiz mumkin. Bizda zot, bizda naslchilik. Kelaverasizlar. Fermer akalar, tadbirkor akalar, sizlarga tavsiya qilib qolamiz hoji akalarga inshaalloh. Bizdan uzoqlashmang, Umid Abdullayev kanaliga layklarni bosib, tirsillatib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib ketishingiz mumkin, aka ukalar. Bizdan uzoqlashmang.